O'zi semiz, lekin puli arzonni olaman degan aka ukalarimizga tavsiya qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. Bugun Abdulahatda katta aksiya. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'y ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga dushanba, 24 noyabr 2025 yil. Semizidan, yemga tayyoridan, yemini bosib yeb turgan joyida olaman degan aka ukalarimiz uchun bugun Abdulahat o'ta arzon narxda katta, ikki tishga yaqin hisori qo'zi qo'chqorlar chiqaradi. Shularni qo'ldan kelgancha video съёмка qilib beramiz. Videolarimiz yoqsa, layk bosib, Oldin obuna bo'lib, qo'llab quvvatlab turasizlar. Abdulahat, birinchi partiyasi. Assalomu alaykum. Nizomjon aka. Birinchi partiyaga 16 ta kelgan, 16 ta. Hop. O'ta arzon qilib beraman bugun narxlarni. Qo'ylar tugatishim kerak. Menga yangi partiya kelyapti. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursin. O'ta arzon. Kelgan odamning ishi bitadi, xudo xolasa. Bugun dushanba, mana suyani ko'ryapsiz qo'ylarni. Bo'ylari 85. Bo'ylari 85, yemini yeb turgan, Yemini yeb ehson turgan. qilamiz degan aka ukalarimizdan bitta ikkita olsa bo'laveradi, bitta ikkita ham Bemalol bo'laveradi. ehson qilib aytaveradi. Badani semiz qo'ylar, yemini yeb turgan bor. Qo'chqorlar yaxshilab e'tibor berib qaranglar. Bo'ylari 85 плюс минус ha. 85, ha, bitta ikkita minusi ham bor. Bitta ikkita minusi ham 85 bor. Plusi ham bor. Plusi ham bor. 85 плюс минус ga olaverasizlar. Ha, qorani o'lyapti. Mana o'ta katta qo'yadi. Qo'zi bular hammasi. Ha, hali qo'zi hali. Shakka bir ikki oyda o'tadi. Shakka o'tadigan variant. Mariqdan o'ta polvon qo'y. Mana, sag', o'ta polvon. Yana ham semiz qo'yadi. Videoda endi qanaqa ko'rinyapti bularni, qo'ylar katta ammo. Tevasiga kelib ko'ringlar aka, lakasa yaqin bo'lsa aniq yoqadi. Nimaga qo'ylar ancha yirik, videoda bir xil ko'rinaveradi. Sizlarga yoqadigan qo'zilar. Nimaki ikki tishga yaqin, semizrog'ini, badani borini, yemini yeb Qarang. turganini, Quloqlar ham qo'y. Toza sor qo'ylar. yemini yeb turganini izlab yurgan aka ukalarimiz juda ko'payib ketyapti, lekin bunaqasi kam kelyapti. Mana sizlarga, lekin narxini ham o'ta arzon qilib beraman dedi. Narxiga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Ablahat, 16 tasiga narxi? Bu qo'ylar o'zim ham 5,5 54 chiqaryapti turdim. Unaqa narxlar yo'q bugun. Arzon qilib beraman. 5 million 200 emas, 5 million 100 dan qilib beraman. Mana bir joyga 5 olsa million 16 ta. 100 ming. Tanlab olishgachi? Tanlab olishga kelishamiz. Buni tanlab olishga 5 million 100 dan оптом iga kelishaylik. Tanlab olsin, 5 million 200 dan tanlab olsin. Оптом iga 5 milliondan mana. Оптом iga 5 Endi milliondan. buni qo'ylar o'zimga ham bermay, to'g'risiga 5 millionga 5 million 100 bermaydi. Masalan, yakkalab sotsam o'zim kamida 5,5 57 sotaman, aynan qo'ylarni. 52 dan tanlab olsin bo'ldi. 52 dan tanlab olishi. Оптом iga 5 milliondan kami bor a? 5 milliondan qilib beraman. Bo'ldi, xayrga o'tib beraman. Xayrga Telefon o'tib beraman. qiladi, ishi bitadi, telefon qiladi. Ammo hamma hani bitta odam olsa yutadi ammo. Hamma hani bir joyga olib qo'ying, ya'ni 5,5 sotilayotgan qo'ylar bor ichida. Semizligi ham semiz ekan. O'zi ko'rinishda hech bir Badani ham semiz. Suyagi ham yo'q. Suyagi ham yo'q. Xo'p, 5 milliondan xayrga o'tib beriladi bu birinchi partiyasi. Telefon Hozir qiladi. qamab ikkinchi partiyani ham ko'rsatamiz. Aloqa chiqib, ish bitadi. Bitta olsangiz ham, ikkita olsangiz ham telefon qiling, bu bozor. Aytilgan narxlar bo'lmaydi, yo'l qo'yib beradi. Aloqa chiqaverasizlar. Telefon qilsalaring ish bitadi, telefon qilmasalaring bitmaydi lekin akalar. Xo'p, akalar, endi ikkinchi partiyasiga son nechta? 10 dona, Nizomjon aka. 10 dona qora kashtanlardan ekan. Qo'ylar suyalik. Go'sht yo'nalishida baqaman degan odam maza qiladi. Qo'ylar bor-ku. Ikki tishga yaqin ekan bular ham. Bitta Katta kattalar bu mana. Hozir shu arzon qilib beraman narx. Son 10 donami? To'plab tur, Farruh, sal o'sib tur. Son 10 ta. Necha oylik bular? Bular 10 oy, 11 oylik qo'zilar. 10 11 oylik. Suyakli variantida. Badani yaxshi hammasini. Yemini yeb turgan. Yemini yeb turgan. Ha. Xo'p. Hamma gap narxida. Hamma gap narxida. Narxi o'ta arzon. Endi mana bunaqa suyalik desam, obunachilarimiz yana 5 million narx qo'ysa kerak unga deyishmasin. 5 million 48 yo'q. 47 ham emas. Bo'ladigani 4 million 600 dan beraman. Men baqib foydalanishsin. Klient bo'lib qoladi. Просто laykni bosib tursa bo'ldi. Ana akalar, nima dedilar? Mana 4 million 600 mingdan. Bo'ladigani. Dastlabki Unda qala ehsonga ham bemalol bu aytaveradi. Mana bu ehsonchilar bo'lsa arzon qo'y qilib zo'r ekan. Ehson. Go'sht yog'i ham to'g'ri kelaveradi. Go'sht yog'i ham to'g'ri kelaveradi. Haqiqatdan 4 million 600 mingdan ekan. Hammasini ham badani yaxshi ekan lekin. Bitta ikkita olamiz deganlargachi. Telefon qilishsa ishini bitiraman. Любой odam. Telefon qilinglar, mana bugun Ablahat biz qilyapti. Bu odamni ishini bitiraman deyapti. 4 million 600 dan xayrini ham qilib beriladi. Telefon qilsa xayrini qilib beraman. Bo'ldi akalar, telefon qilinglar, ish bitadi. Aloqa chiqaverasizlar bemalol. Bu ikkinchi partiyasi, endi bular qamab uchinchi partiyani ko'rsataveramiz. Akalar, endi mana uchinchi partiyasini mana bunaqa simjun, silliqjun sifatlaridan ekan. Sifat hammasi simjun ekan. Son nechta? 8 dona. 8 dona. Yeb ichishi Yeb ichishiga garantiyasi bor. Xudo xohlasa yeb ichisini so'ra bemalol. Mana ona kashtanni qarang. Maza qilib ishqibozchilik qilib degan ko'kalarimiz. Yaltiroqlar. Dumbasi ham chiroyli, hammasini. Dumbasi ham tikka ekan hammasi. Yaltirog'idan boqaman degan ko'kalarga tavsiya qilinadi. Buni qarang. Jonivorlar. Hammasi simjun ekan. Narxida endi hamma gap. Narxi 8 ta hani bir kishi oladi buni. Bir kishi olsa 4 million 600 mingdan beradi. Aniq oladi bir kishi 8 ta. 4 million 600 dan. Naki любой odamga ham yoqaveradigan simjun qo'ylar ekan. 4 million 600 dan kami bor-a? Kami bor, o'tib ham beraman. Telefon qilishsa mana shunga xayriga o'tib beraveraman. Mana akalar 4 million 600 mingdan xayriga bir nima o'tib beradi, aloqa chiqarasa. Bu shunda hozir 3-partiya o'lyaptimi? Ha. 3-partiyasi. Endi bular hamma 4-partiyani ko'rsatamiz. Lekin mana shu qo'ylar ham arzon bo'ldi. Simjun ekan, men 4 million 800 qo'yaman, 4 million 900 qo'yaman, 4 million 700 emas. Mana 4 million 600 mingdan realning o'tib ham berilar ekan, aloqa chiqaverasizlar. Akalar, endi oxirgi partiyasimi bu? Oxirgi partiya kambag'al bo'y qiladi, cho'ntagini to'ldiradi. O'ta arzon qo'ylarim. Soni nechta? Oxirgi partiya emas, hozir 5 ta sariq soliq, bitta qo'chqori ham bor. 6 ta oxirida sariqlardan ham bor. Qirg'izistondagidan to'g'ri bor. Akalar. Xo'p, buni soni nechta? 20 ta. Yosh oyligi? Yosh oyligi 9 oy, 10 oylik atrofida. Bular ham yemini yeb turgan, ha? Yeb turgan, badani yaxshi. Ehson pehson qilsa bemalol yetkazaveradi. Bemalol, ha. Ehson pehson qiladigan akalar. Narxida gap, vaqt foyda qilaman, go'sht yo'nalsa degan odam maza qilib boqadi. Ishonavering, arzon qilib beradi. 20 dona. Bitta olishadimi, ikkita olishadimi, telefon qilishaveradi. Qo'chqorlar qarang. Mana badanni qarang, qo'yiladi mana. Badani yaxshi ekan jonivorlarning, emotsiyamiz ekan buni lekin. Qo'ysaymiz. Hammasi bir joyga oldim. Narxi tanlab olishga keyin gaplashaylik. Hop, bularni o'zi o'ta arzon qo'yib beraman. Kichinasini ham bermaydigan narxda qo'yaman. Real. Real. Bularni cho'zmay gapni. Ha. O'zim ham 44 to'ri ham chiqaryapman bularni. Bular bir joyga bo'ladigan 4 million 200 mingdan beradi. Soni 20. Sotaman, sotish kerak qo'y. Soni 20 ta. 4 million 200 mingdan o'ta arzon. Lekin tanlab olishni kelishamiz. 4 million 200 mingdan optim narxi akalar. Bitta ikkita olishga qanchadan tanlab olsin ichida? 4,5dan tanlab olsin, dastlabki ham olib borib beraman. 4,5dan dastlabki Vodiy bo'ylab Toshkentgacha, Toshkentgacha. 4 ta 5 ta yaxshisini chiqarib bersa Toshkentgacha ham qilib beraman. 4 ta 5 ta yaxshisidan chiqarib Toshkentgacha dastlabki ichida 4,5danmi yo kami bormi? 4,5 milliondan dastlabkasi ichida. Dastlabkasi ichida 4,5 milliondan akalar, bunaqalarni terib olsalar, bozorga olib chiqib sotsalar ham foyda qilaveradi. Mana mana shu quyilgan mana. Vodiylik akalarimizga 44 dan mana ketdi mana. 44 dan Vodiy bo'ylab dastlabki tekin aloqaga chiqaverasizlar. Endi bularni hamma keyingi partiyani ko'rsatamiz. 4 million 200 mingdan o'tib ham beraman. Telefon qilib bir kishi olaman desa, men marta marman. Oldimda dangal so'rasa. Mana akalar 4 million 200 mingdan o'tib ham beringlar. Bosvoradagan joyi mana 20 ta qo'y olaman deyotganmiz, mana 20 ta olib qurbonliqqacha tarbiyalan rosa ommabop o'rta hol qo'y bo'ladi. Nimaki bular yemini yeb turgan o'zi 3 oy yemini yeb qo'ygan qo'zilar ekan. Qurbonlikqa yana 3 oy bo'lsa, 6 oyda normalniy talamash qo'y bo'ladi. Hamma ham 12 million, 15 million, 10 millionlik qo'y so'yolmaydi. Bunaqa o'rta hollar uchun so'yiladigan baquvvat semiz qo'zilar bo'ladi. Endi bular qamab keyingi partiyani ko'rsatamiz. Keyingi partiyalarga mana akalar urg'ochisidan qidirgan akalar uchun bular bo'g'azmi, qisirmi? Mana shu qo'chqorim bor. Qo'chqor chiqqan bo'lsa baxtlar. Lekin sovliq so'rayotgan akalarimiz juda ko'p nihoyatda. Ana oq qo'chqor qora kalla. Oq qo'chqor, og'am sovliq. Sovliq sariqlar. 5 ta sovliq ekan, sariq. Zo'r ekan sovliqlar. Qo'yib olaman degan akalarimiz uchun. Qo'chqorni ham Shak qidirib o'tgani oldi. Ha, oldi. Ikki tishga o'tgan oldi. E, oldi ikki tishga o'tgan. Mana shu oq yuzlar o'tgan bo'lishi kerak. Qochgan qochmagan gumon ikki tish ekan. Mana ikki tish ekan. Oy, jonivor. Toza arasharni qo'yganim jonivor. Qirg'izniki bular aka. Qirg'izistonni qo'zisi. Bu ham shakka chiqqan bo'lishi kerak. Ikkita shagi bor ekan. Ikkitasi ikki tish, uchtasi qo'zi. Qo'yib olaman degan maza qilib bossin. Qo'yib olaman degan akalarga shuni olib borasizlar. Qo'chqor qo'zilarni Bolani olib yurishaveradi. bolani olib yuraverasizlar. Yosh qo'zilar. Narxi Narxi buni bunaqa ular 500 dollar unaqa narxlar yo'q. 5 million, 6 million chiqaveryapti. Valla unaqa oq yuz. Bizda optim narx. Optim 4 million 600 mingdan beraman bo'lishi. 4 million 600 dan qo'chqor ham ketaveradi ichida. Qo'chqori ham ketaveradi. 4 million 600 dan mana akalar qo'chqori ham, sovlig'i ham bir joyga olsalar ketaverar ekan. Gap yo'q. Bu oxir Dastavkamiz partiyasimi? Toshkentgacha, oxir partiya. Dastavka Toshkentgacha akalar to'liq qidirib yurgan ukalarga mana sizlarga imkoniyat. Ikkitasi ikki tish, qolgani qo'zi ekan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, layk bosib obuna bo'lib turinglar akalar.